Ko'chalar, ko'chalar, qorong'u ko'chalar. Svet yo'q, zimiston, qorong'u ko'chalar. Ko'chalar, ko'chalar, qorong'u ko'chalar. Svet yo'q, zimiston, qorong'u ko'chalar. Svet yo'q, uylar bor, qorong'u ko'chalar. Gaz haqida umuman gapam bo'lishi mumkin emas. Ko'chalar, ko'chalar, qorong'u ko'chalar. Qorong'uda uylardan tutun tutagan ko'chalar. Ko'chalar, qorong'u ko'chalar. Ko'chalar, ko'chalar, qorong'u ko'chalar. Svet yo'q, bulung'urning markaziy ko'chalari. Tag'in u yonib qolmadimi, svet bebafo. Svet yo'q, qorong'u zimiston ko'chalar. Ko'chalar, ko'chalar, zimiston ko'chalar. 2021-yilning 6-noyabri, haftaning shanbi, dam olish kuni. Bizlarda minus havo, sovuq ko'chalar. Sveti yo'q, qorong'u zimiston ko'chalar. Ko'chalar.